अर्हन्तो भगवन्त इन्द्र महिता सिद्धाश्च सिद्धिस्थिता आचार्या जिन शासनोन्नति करा पूज्याय उपाध्याय का। Nancı Bay Şah namayiş etdi. Taymuyiz hamkörlüğü de. Toronto, Kanada. Aziz dostlar, bugün bu yerga yig'ilishimizdan maqsad minglab insonlar hayotini saqlash uchun dunyoda tinchlik barqarorligi yo'lida o'z jonini qurbon qilishga tayyor jasur hind o'g'lonini ko'rsatgan jasoratini taqdirlash. Dovyurak bu qahramonimiz og'ir jarohatdan so'ng 2 yil mobaynida davolanib yana oramizga qaytdi. Hozir ana shu insonni minbarga taklif qilaman. Kutib oling, Arun Kumar. Muhtaram dostlar, janob Arun Kumar ko'rsatgan qahramonliklari uchun jasorat ordeni bilan taqdirlanadi. Barakalla janob Arun Kumar. Siz bunga arzisiz. Yashang. Hozir esa so'zni qahramonimiz janob Arun Kumarga beramiz. Thank you. Hammaga rahmat. Nihoyatda hayajondaman. Qalbimdagi so'zlarimni izhor qilishga, menga ko'rsatayotgan mehringiz, yuksak ishonchingizga minnatdorchilik bildirishga so'z topolmayapman. Rahmat. Shunday yuksak mukofotni olib vataningizga qaytmoqdasiz. Kayfiyatingiz qanday? Judayam yaxshi. Sir, kechirasiz. Bu sizga qimmatga tushgan bo'lsa kerak. Kechirasiz, sohib, jabrlanganingizda kimdandir gumoningiz bormi? Yo'q, hech kimdan gumonim yo'q. Rejalaringiz qanday? Faoliyatimni davom ettirish. Ayting-chi, janob, xalq mehrini qozondingiz. Buni o'zingizda his qilyapsizmi? Kechirasiz, sir. Sir, eng so'nggi savol. Siz o'zingizni baxtli his qilyapsizmi? Ha, albatta. Bilasizmi, baxtli insongagina mehr qozonish nasib bo'lar ekan. U nima dedi? Dil mein hai pyar tera honton pe gitwa jhoot bole jo use kaat khaye bichhua rab ki qasam sach mein
Kurbanovichi. Bu qanday ko'rgulik? Bugun barcha meni olqishladi, mehr muhabbatini namoyon qildi. Lekin sevgilim, bunday organda josusning shaxsiy hayoti, qiziqishlari inobatga olinarmidi? 2 yil davomida kasalxona to'shagida o'lim bilan kurashib yotib, goh-goh o'zimga kelganlarimda reshma xayolimga kelib, qalbim tilga bora bo'lardi. Reshma hozir ham mening qalbimda. Dorji, reshmaning qayerdaligini surishtirib bil. Turmush qanday? Hukumat tomonidan unga yordam berildimi, yo'qmi? Men Kashmirga ketyapman. Yuborayotgan xatimga albatta javob qaytar. Reshma tirikmi? Nega aytmaganding? Bu voqea Pokiston xavfsizlik xizmati xodimi Islomobod, Pokiston josus Isaxonning xatarli ishga qo'l urishi bilan boshlangandi. Bu bizning yangi rejamiz, Mavlono Sohib. Reja. Men bu qog'ozdagi rejalarni nima qilaman, Isaxon Sohib? Unga sajda qilamanmi yoki devorga osib qo'yamanmi? Pokiston hukumati biz kashmiriklarni boshini silagan qo'llari bilan bugun yuzimizga tarsaki tutib turibdi. General Sohib, agar Pokistonni Amerika qo'llab quvvatlab turmaganida toliblarga sariq chaqa ham tegmasdi. Fikringizga qo'shilaman, Mavlono Sohib. General janoblari Pokistondagi bevo bechoralar ishsizlarga deb Amerikadan mablag' olgan. Gapingiz to'g'ri, Isaxon Sohib, ammo biz jonimizni tikib Kashmirni ozod qilish uchun yoqqan olovimizni o'chirishga aslo yo'l qo'ymaymiz. Uni o'chirish haqida umuman gap bo'lishi mumkin emas. Kashmirni Hindistondan ajratmagunimizcha biz pokistonliklar qasos olganday bo'lmaymiz. Quruq gaplar bilan qasos olib bo'larkanmi, Xon Sohib? Amalda ko'rsatish kerak. Bir marta bizga yadro bomba oldirib bering. Keyin Hindistonning kuli ko'kka sovurilganini Kashmir esa sizniki bo'lganini ko'rasiz. Hukumat xohlagan taqdirda ham bunday qila olmaydi. Qanchadan qancha xalqaro tashkilotlar Pokistonni kuzatib turganini nahotki bilmasangiz. Lekin bu yerda sizlarni nazorat qiladigan hech kim yo'q. Istaganingizni qilishingiz mumkin. Bu nima deganingiz? Pokiston sizlarga bomba bermagani bilan o'g'irlashingizga to'sqinlik qilmaydi-ku. Mana meni rejam. Bu rejaga ko'ra xavfsizlik xizmati josuslari bombani o'g'irlash yo'lini qidirib topadi. O'g'irlar esa orangizdan chiqqan fidoiylar bo'ladi. Bu ishda bizga 2 eronlik mutaxassislar rahbarlik qilishadi. Endi tushunarli bo'lgandir. Mavlono Sohib, o'zingizni ehtiyot qiling. Axir kechagina yuragingizni operatsiya qildirgansiz. Meni g'amimni yemay qo'ya qoling, Sohib. Pokiston yashasin. Kashmir yashasin. Kashmir yashasin. Ko'rdingizmi Pokistonning yashirin rejalarini? Shu video tasma nusxasini qo'lga kiritish uchun bir qancha yigitlarimiz jonlarini qurbon qildilar. Biz ularni urinishlari zoya ketishiga yo'l qo'ymaymiz. Har qanday vaziyatda ham bir tomondan yurtimizda turli diniy, ekstremistik nizolar keltirib chiqarayotgan, ikkinchi tomondan dunyo aqliga o'zini yaxshi ko'rsatish uchun terrorchilikni yo'qlayotgan Pokistonni asl basharasini ochib tashlashimiz kerak. Janoblar, biz nohaqlikka yo'l qo'ymaymiz. Shuning uchun kasetaning bir nusxasini va Pokiston kirdikonlari dalillar bilan ochib berilgan faylni Birlashgan Millatlar Tashkilotiga o'sha yerdagi vakilimiz janob Ajay Chakravarti orqali yubordik. Nyu-York, Amerika Qo'shma Shtatlari.
Alo? Alo? Aa, xop bo'ladi. Hozir kutib turing. Chakravarti Sohib. Onangiz telefonga chaqiryaptilar. A, ona? Qalaysan? Senga aytsam, o'g'lim, bir nechta kishi pasport, viza, Nyu-Yorkka samolyot chiptasi olib kelishibdi. Seni Nyu-Yorkka yubordik deyishyapti. Menga qara, o'g'lim, ularning gapiga qaraganda endi o'sha yerda yasharkanmiz, tushunasizmi? Bir daqiqa, onajon. Hayron bo'lmang, ajoy sohib. Yoningizdagi kasseta bilan faylni bizga berganingizdan keyin oilangizda Hindistonda yashashi mushkul bo'lib qoldi. Shuning uchun ham shunday chora ko'rdik. Bizga yon bosgan odamlarni hech qachon xafa qilib qo'ymaymiz. Juda yaxshi, barakalla. Ko'p yashang. Lekin bergan dollaringiz darrov tugab qoladi-ku. Bu yerda qoladigan bo'lsam, tirikchiligimni ham o'ylashim kerakdir. Nyu-York juda qimmat, juda qimmat shahar. Bu yog'ini ham o'ylab qo'yganmiz. Nyu-Yorkda bizga qarashli restoranlar talaygina. Bir ikkitasini nomingizga o'tkazib beramiz albatta. Ko'p yashang. Nega yurtingizda kambag'al, beva, bechoralar soni kamaymasligini endi bildim. Amerika yurtingizga ajratgan mablag'larni sizlar shu yo'l bilan yo'qotar ekansizlarda. Kechirasiz, sohib. Biz xalqingiz rizqini kesmaymiz. Siz yaxshisi bu pullarni mamlakatingiz rivojiga sarf qiling. Tushundingizmi? Shoshmang, shoshmang, Bengal sohib. Siz yaxshisi o'zingizni o'ylang. Iste'foga chiqishingizga 2-3 yilgina qoldi. Qo'lni tashlang. Bu qo'l Pokiston xavfsizlik xizmati josusining qo'li. Kimki biz bilan bo'lsa, baxti kuladi. Bu esa oddiy bir hindistonlikning qo'li. Qo'l tashlaganning taqdiri chappasiga aylanib ketadi. Tushunarlidir. Ajay sohib, onangizni taqdirini ham o'ylang. Onam bilan o'zingiz kelishib oling. Bemalol. Alo. Ishlar rasvo bo'ldi. Bu ayol Chakravartining onasi emas, baloni o'z kinasi. Hindiston xavfsizlik xizmati ofitseri ekan xon sohib. Hamma ayg'oqchilaring qo'lga olindi. Kunim bitti deyaver. Qani turlaring. Hujjatlar BMTga yetib borgudek bo'lsa, rejalarimiz barbod bo'ladi. Agar seni shu yerda otib tashlasam, oson o'lim topasan. Lekin seni qiynalib bo'lishingni ko'rishni istayman. Hali meni o'ldirmoqchimisan? To'ponchaning o'qlari menda ku. Bo'lishi mumkin emas. Hazirlashdim. Seni yoshsizlikka kim olgan? Bir pulga arzimaysan-ku. Birinchidan, sen eshaksan. Ikkinchidan, bu seni yurting emas. Bu yer Amerika. Amerikada esa eshaklar ko'chada yurmaydi. Og'zingga qarab gapir. Siz hibsga olindingiz. Qimirlamang. Qalaysiz. Xavfsizlik xizmati ofitseri janob Isaxon hibsga olinganidan so'ng bergan intervyusida Hindiston josusining yolg'on ko'rsatmalari tufayli hibsga olinganligini aytgandi. U kishini Pokistonga jo'natganlardan keyin quyidagi intervyuni berdilar. Ay, bizda emas, Hindiston hukumatida. Men bizga nisbatan qilingan bu bo'xton tuhmatni fosh qilmaguncha jim o'tirolmayman. Bu haqda sizning fikringiz qanday? Bunday bo'xtonlar bizni jihatdan to'xtata olmaydi. Tabriklayman, Arun. Siz Ajay Chakravarti rolini juda qoyil qilib o'ynadingiz. Tasanno. Yo'q, u sizmi dingiz? Tabriklayman. Ma'ruf. Rahmat. Buni hech kim bilmasligi kerak. Arun, sizni yangi bir topshiriqni bajarishga yubormoqchiman. Bu safar mayor Batran rolini o'ynashingiz kerak. Batran haqida barcha ma'lumotlarni Ninimadan olasiz. Ninima? Xo'p, sir.
Sir, hujjatlarga ko'ra siz josuslikdan tashqari harbiy mardlik ko'rsatgan jangovar ofitser hamsiz. Ha, siz borayotgan joy o'zining go'zal tabiati, ko'm-ko'k dalalari, qorli tog'lar bilan maftun. Mabodo Kashmirga emasmi? Qoyil topdingiz. Har doimgidek. Harunsoh, siz bilan Durji va Idris Malik ketyapti. Ular bilan birgalikda Kashmir chegarasida yaqindan maxfiy faoliyat olib borasiz. Sir, ishga kirishdan oldin bir narsani aniqlab olmoqchiman. Ya'ni men Kashmirga borib, yangi ma'lumotlar to'playman, dalillar olaman. Dushmanimiz yana ulardan voqif bo'laveradimi? Sir, oldingi maxfiy rejamizdan Isoxon qanday voqif bo'ldi ekan? To'g'ri aytasiz. Tekshiruv ishlari olib borilmoqda. Bunga hojat yo'q, sir. Rejamizni ularga kim yetkazganini bilaman. Nima? Sir, bu odam bizni oramizda. Shuning uchun qaror hammaning oldida qabul qilinadi. Bu sizsiz. Esizni yeganmisiz? Oyda bish qiling. Endi shu shum xabar yetmay turuvdi. Agar o'sha yaramas Ma'ruf bu xabarni yetkazmaganida, uni Hindiston vakili emas, Rossiya josusi ekanligini bilganimda, o'lay agar boshqacha ish tutgan bo'lar edim. G'alaba esa biz tomonda bo'lardi. Hammayli. Men yengilib, qarab o'tiradiganlardan emasman. General janoblariga maktub yozib, menga yana bir bor imkoniyat berishlarini iltimos qildim. Xudo haqqi, bu safar albatta g'alaba biz tomonda bo'ladi. Keyinroq qo'ng'iroq qilaman. Muborak bo'lsin, xosob. Hukumatimiz iltimosingizni qabul qildi. Rahbariyat sizga yana bir imkoniyat berishga rozi. General janoboliylarni sizga yo'llagan maktublari. Ha, mana bu esa Ajay Chakravartini turli ko'rinishdagi suratlari. Ularni nima qiyinchiliklar bilan qo'lga kiritdik. Ko'rdingizmi, Mavlono Soqib? Shubhalarim to'g'ri chiqdi. Ajay Chakravarti Hindiston josusi. Shunday. Rasul, suratlardan nusxa ko'chirib, Hindistondagi tashkilotimizga jo'nat. Ular bu hindistonlik qahramonni hozir qayerda, nima bilan mashg'ulligini aniqlab, bizga xabar qilishsin. Xo'p bo'ladi. शहर का क्या है नाम जन्नत है जन्नत है सब लोगों का यहां क्या है काम मोहब्बत है मोहब्बत है कर लूं मैं तुझको सलाम इजाजत है इजाजत है तेरे शहर का क्या है नाम लोगों का यहां क्या है काम मोहब्बत है मोहब्बत है कर लूं मैं तुझको सलाम इजाजत है तेरे शहर का क्या है नाम जन्नत है जन्नत है भी होती है हो
होती है, खुशियाँ ही खुशियाँ भी होती हैं, होती है, वो सारी पत्तियाँ भी होती हैं, होती है, सच हो जाते हैं सपने तमाम, किस्मत है, किस्मत है, सब लोगों का यहाँ क्या है काम, मोहब्बत है, मोहब्बत है, कर लूँ मैं तुझको सलाम, इजाजत है, इजाजत है, तेरे शहर का क्या है नाम, जन्नत है, जन्नत है, जाओ जी बॉयस के साथ मौज बना लो जरा। अरे साहब जी, अब तो चीना भी आपके साथ है, मरना भी आपके साथ है, आ जाओ जी प्लीज, आ जाओ ना। मैं भी यहाँ पे रह जाऊं, रह जाऊं, कहना है जो वो कह जाऊं, कह जाऊं, मस्ती की मौज में बह जाऊं, बह जाऊं, बाहें तुम्हारी लू मैं थाम, हिम्मत है, सब लोगों का यहाँ क्या है काम, मोहब्बत है, मोहब्बत है, कर लूँ मैं तुझको सलाम, इजाजत है, इजाजत है, तेरे शहर का क्या है नाम, जन्नत है, जन्नत है, qo'y echkilar orasida befehm yotgan bo'lishi ham mumkin. Birinchi, laba sohib, ortimdan yurasizlar. Xo'p bo'ladi. Ikkinchi, tayyormisiz? Ha, sohib. O'ng tomonga boringlar. Xo'p, sohib. Uchinchi, eshitaman. Atrofni kuzating. Keyinlar ko'chamiz. Yur, bachalar, endi ko'chamiz. Qo'y echkilarimiz nima bo'ladi? Harbiylarda sadaqa olmoqchimisan? Qo'ymasan chindan sadaqa olgani kelganmiz-ku. Rajida qizg'anchiq bo'lishadi. To'kim nima qilmay chindalaydi. Baribir so'rayveraman. Sohib, ularni kim yo'lda qoldirgan? Ey, nima qilib berkinib o'tiribsanlar? Ularni yo'lni to'sib olishganiga hayronman. Borib qaraginchi. Hozir adablaringni berib qo'ymasanmi? Ehtiyot bo'lib qara. Sohib, sohib haliga nima deya? Sadaqa bering. Yo'q, atamga kelaymiz. Biz varak otamiz. Ayvonga o'ranga. Piston ham uchiramiz. Yo'q. Nima deya? Varak uchiramiz. Piston otamiz. Sadaqa bersangiz bo'ldi. Keyin yo'l ochamiz. To'xtachi. Georgiy, labesi. Kanyonini keltir. Mana ol. Nima ozmi? Unda bor bo'lmasa, eshkilaringni hayda. Isming nima? Reshma. Chiroyli isming bor ekan.
Rejissor Anil Sharma. Yaxshi. Tang batalyonida bo'lgan ekansiz. Shunday. 3 yil Assamda, 2 yil Rajasthonda ham bo'lgan ekansiz. Vir Chakr ordenini ham olgan ekansiz. Juda yaxshi. Shunali Belgrad harbiy maktabida ta'lim olgan ekansiz. Mayor Batra, 2-chi postni qabul qilasiz. Xo'p, ser. Karnal, eshitaman. Siz kapitan Idris Malik. Xuddi shunday. Leytenant Georgi, Ladakh kursi bitiruvchi. Mayor Batra ixtiyorida vazifaga kirishingiz mumkin. Tushunarlimi? Sir. Harbiylardan sadaqa olib nima qilarding? Endi muncha yopishib oldingiz? Harbiy bo'lsa ham, juda saxiy ekan. Ko'rdingiz-ku, qancha sadaqa berganini. Buni kim qanday tushunadi? Buning nimani ham tushunardi, nodon bola bo'lsa. Ota, men bola emasman. Bola bo'lmay kimsan? Bergan puli bilan yaxshi odam bo'lib qoldimi? Meningcha bu avvalgi baqiroq, qo'pol boshlig'ini o'rniga kelgan. Bunisi undan ham o'tadi hali ko'rasan. Bu harbiylarning hammasi bir, go'yo tangani ikki tomoni. Qaysi tomondan qarasang ham birdek. Ana, bizga shirinliklar, mevalar olib kelishdi. Qan tezroq yuklarni tushiringlar. Qimirlanglar, qimirlanglar, tezroq, tezroq. Lalaymay chaqqaroq, qimirlang. Sohib, nima? Bu shirinlik mevalarni Hindistondan keltirishdimi? Seningcha Hindistondan bo'lmay, Londondanmi? Seni vazifang tog' so'qmoqlarda yo'l ko'rsatish, bema'ni savollar bilan bosh og'ritish emas. Bor yuklarni tushir. Xo'p bo'ladi. Hali bularni hammaga tarqatib chiqish kerak. Ya sohib. Georgi. Shirinlik va mevalarni qishloqdagilarga tarqating. Nimalar deyapsiz, sohib? Oldinroq bora qilib xizmatga qolgandik. Baribir ular buni qadriga yetishmaydi. Boshqalariga xizmat qilishadi. Bizga qarshi o'q otishgacha borgan. Ularni oyoq uchida tutish kerak. Ularni oyoq ostiga olib, yanchib tashlash kerak. Ha? Georgi. Mehr ko'rsatsang, mehr qozonasan. Zulm o'tkazsang, nafratga uchraysan. Xo'p, sir. Bundan 3 yil muqaddam ham qishlog'imiz Imom Qodirxonni Hindiston harbiylari hammamizni ko'z oldimizda hibsga olgan edi. Ularning safiga G'olam Ali ham qo'shildi. Hindistonliklar qachongacha zulm ostida yashaydi? Birodarlar, xalayiq qo'zg'aling. Muhtaram birodarlar, quloq solinglar. Biz bunday munosabatlarga ortiq chida olmaymiz. Mayor Batra janoblari sizlar bilan tanishish maqsadida keldilar. Ularni o'z yerlarimizdan haydab chiqarishimiz lozim. Uni gaplariga quloq solmanglar. U yurtimiz xoini. Hindiston harbiylariga o'lim, bizga ozodlik kerak. Hindiston harbiylariga o'lim. Biz ozodlik istaymiz. Biz ulardan qo'rqmasligimiz kerak. Ozodlikka erishmagunimizcha ular bilan kurashaveramiz. Tush chuqur yashagandan ko'ra tik turib bo'lgan afzal. Bizga Kashmirimiz ozodligi kerak. Faqat shu yurtdagina harbiylar qarshisida turib ularni haqoratlashingiz mumkin. Agar narigi tomonda ham harbiylarga shunday munosabatda bo'lganingizda, o'sha safoda tilingizni sug'urib olishardi. Bu ishni men ham qilishim mumkin. Lekin qilmayman. Men bu hududni yovuzlardan himoya qilish uchun kelganman. Mana marhamat, oling. Imom janoblari bor gap. U qishloq ahliga shirinliklar ulashmoqda, maktablarga kitoblar hadya qilyapti, kasalxonalarga dori-darmonlar tarqatyapti. Ravat bu qishloqni o'z ko'zim bilan ko'rdim. Nazarimda Hindiston harbiylari biz bilan nimadir qilish harakatida. To'g'ri tushunibsiz. Bizning harakat sizlar bilan do'stlashish, bir-birimizga hamdard bo'lish, insoniy fazilatlarimizni namoyon qilish, niyatimiz Kashmir diyorida tinchlikni ta'minlash.
shuning uchun ham muqaddas dargohga duo olgani keldim. Bu yerda tinchlik, osoyishtalik barqaror bo'lishi uchun sizlardan bir iltimosim bor. Biror notanish kimsani ko'rsangiz, bizga xabar bering. Chunki o'sha gunohkor bu qishloqdagi o'nlab begunohlar joniga qasd qilishini istamayman. Bilib qo'yinglar. Nima bo'ldi? Hech nima yo'q. Nega buncha hayajonlanyapsan? Yo'q, hech nima. Siz men bormi? Yo'q. Yoki yoningda qurol bormi? Bu qaysi mazhabdan? Siz nima? Yo siz nima? Yo menimi? Yo'q, imom janoblari. Bu barcha mazhablarga tushgan dog'. Shunday muqaddas dargohga qurol olib kirish gunohi azim. Shuning uchun bunday nopok kimsalarni ko'rgudek bo'lsangiz, menga xabar bering. Yaxir. Siz meni shirinliklar bilan siylamadingiz-ku? Shirinlik? Ha. U haligi Subidar sohib. Labi. Ano, cho'ponni boshlab keling. Xo'p bo'ladi, sohib. Ano, cho'q haqida gapirganmidingiz? Shunday, sohib. Bilmadim. Nimaga chaqirgan ekan, ha? Tuhmat balosidan Xudo o'z asrasin. Sen bo'lan emas gap qilmaganmiding? Yo'q, ota. Assalomu alaykum, sohib. Qo'y echkilaringizni o'tlatgani toqqayam chiqib turasizlarmi? Ha, sohib. Toqqayam chiqib turamiz. Axir bu jonivor tushmagurlar mamlakatlar chegaralar bilan bo'linganini tushunarmidi? Nariga tomondagi harbiylar sizlarga indashmaydimi? Yo'q, sohib. Bir necha yillardan beri borib kelib turamiz. Bu sizning qizingizmi? Shunday. Reshma, oy, salom bermaysanmi? Salom. Salom. Sohib, sizdan kechirim so'rayman. O'sha kuni qizim tushmagur sizni xijolatga qo'yibdi. Qo'yavering. Bu qo'y echki boqishdan tashqari o'qiydi-yami? Shu zamonda o'qimagan bola bor ekanmi, sohib. Lekin Xudoyimni marhamati bilan qizim Reshma juda mehnatsevar, epchi, qo'li gul, to'qishini, tikishini biladi. 11 sinfgacha o'qigani uchun biroz inglizchani ham biladi. Lekin keyinchalik o'qitmay qo'ydik. Ha. Nima uchun? Haligi shu desangiz, chegarada otishmalar bo'lganda bu yerdagi xalqning hosillari, uylari yonib kul bo'ldi. Bizning hosillarimiz ham, uyimiz ham yonib ketgandi. Boshpanasiz qolgandik, sohib. Keyin bizdek kunini zo'r o'tkazib yurganlarga uy qurish, jon berish degan gap, sohib. Shunday bo'lsa ham bir amallab boshpana qurib oldik. Lekin qarzga botib ketdik. Buni o'qish desa har oyiga 100 rupiy to'lash kerak. Qayoqdan olaman? Dorji. Qishdaman, ser. Hamyorimni olib kel. Bu qanaqasi? Qo'ying, sohib. Bu qishloqlar mayor sohibni pullarini ishlab podachilik qilishmoqchimi deyman.
Mana bu 6 oy uchun. Bo'lganmi keyin olarsiz. Lekin sohib, menga qarang, qizingiz yaxshi qiz, o'qisa yaxshi yigit ham uchraydi. Topganingizga xudo baraka bersin. Bo'ldi, boringlar. Yaxshi sohib. Sohib, thank you. Yur, reshma. Rahmat sohib. Bilmadim, bunaqalar qayerdan kelarkina. Sohib, katta sohibga aytib, nevaralarimga ozroq pul bering. Nima, esing yegamisan? Bu yerda ehson tarqatilyaptimi? Yo senlarga berishin deb pul jo'natilibdimi? Bor jo'na. Saxiy odam topolsa, birin sirin kelib chilaverishadi. Ana u reshmaku, mayor sohibni. Qizingiz yaxshi qiz. O'qisa yaxshi yigit ham uchraydi. Yaxshi. Meni shirinliklar bilan siylamadingiz-ku. Ana u cho'qqi tomondan tushgan har bir suvoqmoqni sohib nazorat qilib turishimiz kerak. Yana senmi? Bir paysa so'rasang, urib oyog'ingni sindiraman. Qo'shiqchilardan xat kelgan ekan, o'qib bering demoqchi edim. Shunaqada xat kelibdimi? Menga o'qitmoqchimisan hali? Javobini yozdirarsan-a? Men seni xizmating emas, harbiy xizmatdaman. Bor ishingni qil, boshimni qotirma. Bor, bor, bora qol. Namuncha baqirasan. To'g'ri gap tushunmaydi bular. Ey, endi sen yetmay turuvding. Oshga tushgan pashadek, yuvilmagan qochoqdek, boshdagi og'riqdek sen nima kelding? Men haligi sohibga. Nima sohib? Pul kerak bo'lsa, kelib olib ketaverish kerak ekanda. Yo'q, men sohib. Voy, qizcha, senlarning nayranglaringni juda yaxshi bilaman. Sohibdan oladiganingni olding. Uyalmaysanmi? Insofam kerak-da. Yo'q, sohib, men. Bo'ldi, gaplaringni qirma. Indamagan sari sohibni laqlatmoqchimisan? Ey, sur ber. Bor jo'nab qol. Biz bu turaverasan. Nimaga reshma qochib ketdi? O'zingizni sohib, biroz ko'ngilchilik qilsangiz, erkalanib ketishadi. Yana pul so'rab kelgan shekilli. Ser, surishtirmay o'tirmay kapitan sohib bilan shunaqangi tuzladikki, burumir esidan chiqmaydi. Shunday. Ikkalanga. Ha, qizim nima bo'ldi? Qizalog'im? Nimaga yig'layapsan? Kim xafa qildi? Ye, sohib kelyaptilar. Sohib kelyaptilar. Keling, sohib, keling. Reshma, sohib keldilar. Sohib o'zingiz. Bu meni rafiqam. Reshma kelgandan buri yig'laydi. Idris nimalardir degan ekan, bilmadim men. Reshmani ko'ngli juda nozikdi. U sizga qaymoq, shirinliklar olib borgandi. Bormi desam ham ketdi-da. Siz bizni qo'limizda narsa yeysizmi, yo'qmi? Bo'lmaganingiz. Endi o'g'lim shunaqalar ham bor-ku. Keyin o'ylab ko'rib o'zimcha tavakkal qildim. Chunki Reshma hind. Uning asli ismi Rashmi, dadasi o'qituvchi edi. Ha, sohib, Reshmani oilasi bizga qo'shnida. Biz bir-birimiz bilan aka-ukalarga yaqin bo'lib ketgandik. Yetimlarga tomondan o'tgan ma'lumlar hindlarni qirib tashlashdi. Ularning orasida buni ota-onasi ham bor edi. Bechora go'dak yolg'iz qoldi. Uni o'zimiz boqib oldik. Odamiylik har bir mazhabdan yuqori turadi. Buni o'zingiz isbotladingiz. Siz pishirdingizmi? Ha, Reshma, qizalog'im, buyoqqa kel. Kel. Siz sababli yana o'qiy boshladim. Minnatdorchilik bildirgani. So'yinchisiga shirinliklar pishirgandim. Shirasi ko'p ekan. Qaymoqmi? Shunday qilib men Reshma bilan uning oilasiga bog'lanib qoldim. Bir kuni nazorat o'tkazib yurgandim, Reshma kelib qoldi. Sohib! Qarasam qo'limga yong'oqli gurdi tutqazdi. Gudaning postlog'ida esa terrorchilarning qayerda berkinib yotganliklari ko'rsatilgan ekan. O'sha tun guruhga hujum qilib, hammasini hibsga oldik. Bu bilan sodir bo'lishi mumkin bo'lgan baxtsizliklarning oldini olishga muvaffaq bo'ldik.
Buning uchun harbiy qo'mondonlik minnatdorchilik bildirib, faxriy yorliqlar topshirdi. Sohib? G'alaba nashidasini birga baham ko'rish maqsadida reshmaga ko'ylaklar, taqinchoqlar hadya etib turardim. Bu esa yasin bo'lib, har xil bahonalar bilan menga ko'rsatgani kelardi. Sekin asta uni menga o'rganib qolayotganini sezdim. O'sha kuni ham daradan qishloq tomon kelayotib yo'lda reshmani uchratdim. Sohib, siz anchadan beri qidiryapsiz. Nima bo'ldi? Ertalab bir nechta erkaklarning gapini eshitib qoldim. Ular tog'ning yaqin qismida qanaqadir odamlarni o'tib kelishini aytishdi. Yuring, sizga o'sha joyni ko'rsataman. Qor ko'chkisi ostida qoldim. Meni reshma qidirib topib, yaqindagi uylarning biriga amallab olib bordi. Sovuq havzoyi badanimni muzlatib, holsizlantirgan. Hayotim xavf ostida, o'lishim ham mumkin edi. Lekin reshma bunga yo'l qo'ymadi. U kunu tun yonimda bo'ldi. Reshma? Reshma? Sohib? Sohib? Ahvolingiz qalay? Tuni bilan shu yerdamiding? Sohib, siz shu ahvolda qanday qoldirib ketardim? Uyingdagilar xavotir olishayotgan bo'lsa kerak. Qishloqdagilar seni yomon otliq qilib badnom qilishlari mumkin. Meni badnom bo'lishim joningizdan aziz bo'ldimi, sohib? Uning bu gaplaridan yuragim o'shib ketdi. Meni sevishini bilardim. Lekin men ham u tomon oshiqa boshlagandim. Ammo berilgan topshiriq meni to'xtatdi. Men bir josus edim. Bu bo'lsa topshiriqni bajarishdagi ishtirokchigina edi.
Bir kuni dushman tomonda ish olib borayotgan odamlarimizdan biri muhojir Karamuddin kelib qoldi. Nima? Nahot endi general hidoyatlar boshqarmasida biror ayg'oqchimiz bo'lmasa. Generalning xizmatkori Qosim bizga xabar yetkazib turardi. Uni joyi o'zgardi. Nima qildi? O'rniga boshqa buni olishgandir, o'sha xabar berib turar. Yo'q, sohib. Qosim bizga pul uchun xizmat qilmasdi. U ham menga o'xshab pokistonliklarni ko'rgani ko'zi yo'q. Chunki pokistonliklar uni ham haligacha muhojir deb chaqiradi, muhojir. Mamlakat ikkiga bo'lingandan keyin biz musulmonlar Pokiston tomonga o'tdik. O'shanda pokistonliklarning bizga nafrat bilan qarashlarini, ajratib qo'yishlarini xayolga ham keltirmagandik. Ular bizga hatto mayitni ko'mishga bir qarich yer berishmaydi. Muhojir. Karimuddin, sizga hamdardlik bildiraman. İdris. Rahmat. Qara oldik. Yana bir gap. General Hidiyatullani uyiga bir xizmatkor qiz kerak. Peshavardan jiyanim kelish kerak edi. Birdan akamni topib qochib qopti. Shunga ruxsora kelolmas ekan. Agar bu ishni bajarishga tayyor bir qizni topolsak edi, generalni rejalaridan voqif bo'lib turish imkoni tug'ilardi. Men Karamuddinga bu ishga reshmani yuboraman deb qo'ydim. Lekin o'sha ondan boshlab ko'nglim g'ash. Chunki reshmani sevib qolgandim. Ammo shu damda bu ishga reshmadan loyiqroq boshqa qizning o'zi yo'q edi. Reshmaning gaplari, turish-turmushi narigi tomondagi qizlarnikiga juda o'xshardi. Shu bois ham farzim sevgimdan ustun keldi. Yo, tavba, sohib, nimalar deyapsiz? Reshmani qanday qilib chegaraning tomoniga yuboramiz? Vaziyatni o'zingiz yaxshi bilasiz. Biz tomondagi ishlardan voqif bo'lib turishimiz kerak. Reshmadan boshqa yoqqa boradigan hech kim yo'q. Siz hech ham tashvishlanmang. Biz uni harbiylarda tayyorlab so'ng yuboramiz. Yo, sohib, reshmani bunday xavfli ishga jo'natolmayman. O'zingiz bilasiz, u o'zimni qizim emas, birovni omonati. Keyin u tomondagilar shaytondan ham battar. Xudo ko'rsatmasin, uni joniga yo bo'lmasa nomusiga qasd qildi deb bo'lsa-chi? Keyin unga kim ham uylanardi? Xavotirlanishingiz mutlaqo o'rinli. Lekin unga hech nima bo'lmaydi. Biz uni kuzatib turamiz. Siz tushunmayapsiz, sohib. Reshma bir norasida bo'ladi-ku. Uni qanday kuzatib turasiz? Sizning ishingiz bitadi, mamlakatingizning ishi bitadi. Lekin uni nomusiga biz nima degan odam bo'lamiz? Bu yoqdan tashvishlanmang. Agar shunday bo'lsa, unga o'zim uylanaman. Siz judayam yaxshi odamsiz. Bizga ko'p yaxshilik qilyapsiz. Lekin baribir qizalog'imizni jarlikka itarib yuborolmaymiz. Vatan oldidagi burchi bajarishga yuborish, jarlikka itarib yuborish degani emas, ota. Reshma? Nima ekan? O'ylab gapiryapsanmi? U tomonga o'tish nimaligini bilasan? Sohib, bizga shuncha yordam berganlarida, u kishini birgina iltimoslarini bajarolmaymizmi? Lekin qizim. Ota. Men borishga tayyorman, sohib. Mashg'ulotlar harakatini qilavering.
जानो पर मैं भी जानू है प्यार तुम्हें है प्यार मुझे लगता है यही हर प्यार मुझे है प्यार तुम्हें है प्यार मुझे लगता है यही हर प्यार मुझे رخسار بیشم ها سن اسمین یعنی رخسار ها कुछ सुनाती खामोशियां हैं आंखें भी जैसे दिल की ज़बां है सब कुछ सुनाती खामोशियां हैं हम पास आए या दूर जाए बांधे है कोई बंधन हमें हे प्यार तुम्हें तुम भी न मानो मैं भी न मानूं पर तुम भी जानो पर मैं भी जानूं है प्यार तुम्हें है प्यार मुझे लगता है ये तुमने जो छू लिया है कुछ भी न कह के सब कह दिया है सांसों की उलझन सीने की धड़कन रख दी कहां है कुछ राज में है प्यार तुम्हें है प्यार मुझे लगता है यही हर बार मुझे Sen vatan uchun xizmat qilishdagi sharafga muyassar bo'lgan baxtli insonlardansan. Askarning burchi avvalo vatanga xizmat qilish. Undan so'nggina o'z manfaatlarini o'ylash mumkin. Muvaffaqiyat tilayman. رخسار دل کی کہانی جو ان کہی ہے ساری فضا میں گونجی لرائی Yeah.
है प्यार तुम्हें, है प्यार मुझे, लगता है यही हर बार मुझे, तुम भी न मानो मैं भी न मानूं, तुम भी न मानो मैं भी न मानूं, पर तुम भी जानो पर मैं भी जानूं, है प्यार तुम्हें है प्यार मुझे, लगता है यही हर बार मुझे, है प्यार तुम्हें है प्यार मुझे, लगता है यही हर बार मुझे, है प्यार तुम्हें है प्यार मुझे, लगता है यही हर बार मुझे, है प्यार तुम्हें है प्यार मुझे, लगता है خان صاحب یشسن خان صاحب یشسن خوش کیفسیز سیر حالیگچه بر نرسه که حیران من قما خانه دار قندیه قیو آزاد کشتی همبه سیزی اسلام آباد قما خانه سیده بویلرده سیاست آلمده شنکه قزی بویلرم بارگی نیرا دیگه توله اونده حقیقت کورستیلمیده کورستیلگنی اسه حقیقت بومیده General Tudiatula, vaziyat tufayli hukumat bizni qamoqqa olishga majbur bo'lgandi. Kashmir ozodligi uchun kerak bo'lganimizda yana ozod qildi. Dinimiz yurtimizga qilayotgan ishlaringizdan behad xursandmiz. Shuning uchun Xudo xalq hurmati yana ikki muhim ishlarni amalga oshirish vazifasini sizni zimmangizga yuklamoqchimiz. Bu men uchun yuksak baxt sir. Qasam ichib aytamanki, agar bu yo'lda kerak bo'lsa, jonimni ham berishga tayyorman. Yaxshi. Lekin rejalashtirayotgan ishlarimiz jonni qurbon qilishdan ham muhimroq. Tushundim sen. Endi mana bu suratlarga diqqat bilan qarang. Mana shu badbaxtni deb biz Pokiston uchun yadro bombani ololmadik. Bo'lmasa butun Kashmir qo'l ostimizda bo'lardi. Bu la'nati Hindiston jasusi, goh Yakub Ali, goh Talesha, goh Roshan Lal, goh Chakravarti, yana bir qancha nomlar bilan Pokistonga qarshi jasuslik bilan shug'ullanib kelmoqda. Yaramas, tinchimizni buzgan gazanda. Hindistondagi tashkilotimiz bergan ma'lumotlarga ko'ra, u hozir mayor Batra nomi bilan Kashmir chegarasidanmish. Tashkilamaysiz. Chegarada odamlarimiz talaygina. Uni Kashmir chegarasining qayerdaligini aniqlaymiz. Tepada kim bor? Sohib, su. Keraymas. Xo'p, ruxsat. Bosar, nonushtani harakatga qo'yinglar. Jab zarurat bo'lsa, kerak bo'lsa chaqiramiz, bor. Xo'p, sohib. Ha, aytganday, mayor Batrani qayerdaligini aniqlash juda ham zarur. Chunki o'sha chaqirtganak ishimizga halol berishi mumkin. Buni yulib tashlash kerak. Ha, general, ikkinchi muhim gap shundan iboratki, har xil ko'zlardan panaroqda laboratoriya otish uchun joy kerak. Umuman hech kimni nazari tushmaydigan joy bo'lsin. Yaxshi. Hozirgi kunda vaziyat ancha og'ir. Kuzatuvchilar ham, nazoratchilar ham yetarligina. Bu sharoitda Pokiston o'z bombasini na Hindistonga qarshi ishlatadi, va na bizga beradi. Bunga ega bo'lishning yo'llari oldinroq yopilib bo'lgan. Shuning uchun Kashmirimizni ozod qilish uchun o'z bombamizni yaratishga qaror qildik. Bu qiyin masala-ku, sir. Buning uchun anchagina mablag', texnik asboblar kerak bo'ladi. Bilaman, bilaman.
Biz hammamiz birgalikda bu ishga qo'l urgan ekanmiz. Demak, shu haqda to'liq ma'lumotga ega bo'lmoqimiz darkor. Zaxiroqa, yadro bombasini qanday yaratmoqchiligimizni tushuntirib bering. Mayor Batrani qayerdaligini aniqlash juda ham zarur, chunki o'sha chaqirtikanak ishimizga xalal berishi mumkin. Uni yulib tashlash kerak. Avvalo yadro bombasini yaratish uchun bizga xomashyolar kerak. Birinchi navbatda yuroniyni nazarda tutyapman. Uni 0.7% dan 100% gacha ko'tarish mumkin. Bunday xomashyo ishlatadigan korxonalar dunyoda juda ko'p. Ularni to'plash uchun ancha vaqt kerak bo'ladi. To'g'ri aytasiz. Shu bois ham biz boshqa yo'l topishga qaror qildik. Har qanday yadro reaktoridan har xil miqdorda chiqindilar chiqadi. Biz o'sha chiqindilarni biron bir korxonaga olib borib, qayta ishlab, natijada plutoniy va boshqa kerakli xom ashyoni olishimiz mumkin. Ulardan bizga eng keraklisi plutoniy. Uni maxsus suyuqlik bilan aralashtirilgan holda ushbu ko'rinishdagi konteynerlarga joylaymiz. Kerak bo'lganda esa maxsus qutilarga joylab, istagan yerimizga olib borib ishlatishimiz mumkin. Qantxar. Shunday qilib, xomashyo masalasida muammo bo'lishi mumkin emas. Alo, Qantxar. Alo, Qantxar. Qantxar. Men Qantxar, Qantxar eshitadi. Alo, Qantxar. Sir, qizimiz aloqada. Quloq soling. Bu yerga juda ko'p bo'rilar to'plangan. Juda qonsirashgan. O'sha tomonga o'tishmoqchi. Ovchini juda yaxshi bilishar ekan, shor bo'ling. Ularga suratlarni yuborishga harakat qilaman. Kutib oling. Undan tashqari bizga uni harakatga keltiruvchi mexanizm kerak. Shuningdek, xavfsizlik moslamasi, ishga soluvchi kuchaytirgich, kuzatish moslamasi kerak bo'ladi. Bor gap shu. Aloqani yakunlayman. O'zing qalaysan. Rahmat. Yaxshi. Aloqa tamom. Bu yerda nima qilyapsan? Men harga etishlarni... Shtabda yuvishin shartmidi? Qaynab turgan choyni tashlab nima bu yoqqa chiqding? Harga nonushta tayyorlash ketishlar kerak edi. Nima uchun hayajonlanyapsan? Yo'q, hayajonlanganim yo'q. Ratsiya qani? Nima? Kim bilan gaplashayotganding? Ishoning, men hech kim bilan gaplashganim yo'q. Bu osonlikcha tan olmaydi. Tintikor. Kiyimlarini bittadan yechib qara. Qasim. Lahor vila quvvat. Yo nima qilganlaring? Ona. Kim? Ovozingni o'chir. Islom dinida ayol muqaddas zot sanalishini unutgan ko'rinasizlar. Uni parda ortidan ko'rish lozim deyilgan. Sizlar bir begunoh Bokira qizni sharmanda qilmoqchi bo'lyapsizlarmi? Uyatay sizlarga. Mavlono sohib. Siz o'zingizni haqiqiy musulmon deb yuribsiz, ha? Soqol mo'ylovni o'stirib yurgan bilan musulmon bo'lib qolmaydi. Sen jim o'tir.
Bir ojiz izzatini joyiga qo'ya olmagan erkakka la'natlar bo'lsin. Tupurish kerak ularga. Yiqsin. Obajon, bu biz ojizalarni izzat qilmaydigan gap emas. Undan shubhamiz bor. U xoin. Yo'q onajon, men josus emasman. Mayli, meni tinglanglar, tinglanglar. Mana. To'xta. Nima? Qon soqib. Boraver. Yur kızım, yur. Doğru aytasan Reshma, juda ham doğru. Lekin mayor sohibining xavotiri ochilarga ham o'rinlidi. Gapingni tugatmay ratsiyani o'chirib qo'yibsan. Bugun men ikki marta ular bilan gaplashdim. Rosa xavotirlanayotgan ekanlar. Ha, u kishi suratlar haqida so'ragandilar. Suratlarni yubormaganmi? Vaziyat shunday bo'lib qoldiki, suratlarni jo'natishga hech ham iloji yo'q edi. Shoshganimda yig'ishtiraman deb apparatlarni ishdan chiqarib qo'ydim. Lekin kamerani olib kelganman, unda hamma suratlar bor. Bu yerga kelib yaxshi ish qilmabsan, Reshma. Tezda suratlarni sohibga jo'natish kerak edi. Shuning uchungina keldim. Bo'lmasa Zahra. Ha? Men Nariy tomon ketyapman. Bolalarni ehtiyot qil. Bemahalda-ya? Borishim shart, o'zingni ehtiyot qil. Xo'p. Reshma. Hoziroq generallikka qayt. Yaxshi. Ehtiyot bo'l, birontasi shubhalanib yurmasin, tushundingmi? Tega. Ha. Ber. Meni ahmoq qilmoqchi bo'ldingmi? Boshidayoq sezgandim. Daliliy ashyo bilan tutmoqchi bo'lib yuruvdim. Sahonni ko'zlari rengan mashinasida yo'qotgan. Yaqa ber. Reshma! Tergimani! Yaramas! Chila. Sen boraver. Qoch. Meni o'ylama. Kassetani olib borishing kerak. Qoch. Tezroq. To'xtaydan. Bo'lmasa uni o'ldiraman. To'xta. To'xta dedim. Qatar. Sotqin. Paskash. Qo'yvor. Karimuddin. Biz nima qilayotgan bo'lsak, o'zimizni musulmon birodarlarimiz uchun qilyapmiz. Yaramas! Qabih ishlaringni musulmonchilik bilan yopmoqchimisan? Musulmon birodarlarim deysan ham muttaham! Hindistondan kelgan musulmonlar bilan yonma-yon o'tirishdan or qilasan, hatto odamdan so'rashmaysan-u! Yana musulmonlar nomidan gapirasan, ablaq! Tezroq qizni orqasidan qo'ying, bo'linglar. Bashir, bir qiz sen tomon ketyapti. Uni ushlash kerak, unda zarur ma'lumotlar bor.
Alo, bu men. Mayor Soxov. Birinchi chegara tomon ketyapti. Unda kasseta bor. Generalni odamlari quvib ketishdi. Hayoti xavf ostida uni. Qayerdaligini aniq olmayapsanmi? Signal o'chirilgan, sir. Undagi kamerada ham signal bor-ku. O'shani tutishga urinyapman, sir. Qayeriyat topdim. Qayerda ekan? Shiyatmay turuvdi. Nima bo'ldi? Signal birdan o'chib qoldi, sir. Oxirgi signal qayerdan keldi? Kvadrat 14.5, chapdan 30 gradus kenglikda. Qosim, uni ushla. O'sha tomonga ketdi. Qochib qayerdan borarding? Kim bor? Qani chiq bu yoqqa. Qon sohib peshmani bu tomonga josus qilib yuborgan va uni qutqarib qolishga muvaffaq bo'lgan shaxsning kimligini aniqlandi. Bu mayor Batra ekan. Mayor Batra? Xayrli kech, xonimlar va janoblar. Yangi yil arafasida sizlarni chin dildan muborakbod etamiz. Ayniqsa Reshma qizimizni alohida muborakbod etmoqchiman. Sababi bu kun uning uchun unutilmas kun bo'lib qoladi. Boisi bu go'zal qiz dushmanni dog'da qoldirib, qahramonlik ko'rsatishga muvaffaq bo'lgani barchani quvontirdi. Yetti
Yana bir quvonchli xabar. Bugun jiyanimni sevgan qizi bilan unashtirish marosimini o'tkazamiz. Xonimlar va janoblar, kim ekan bu qiz deb hayron bo'lmanglar. Bu o'zimizning Reshma. Yaşa, yaşa var oğlum. Nima gap? Sohib. Sohib. Bir gap aytmoqchi edim. Haligi. Menga majburan uylanishingizni istamayman. है प्यार तेरा होठों पे गीतवा दिल में है प्यार तेरा होठों पे गीतवा झूठ बोले जो उसे काट खाए बिछुआ रब दी कसम सच बोल मेरे मितवा रब दी कसम सच बोल मेरे मितवा झूठ बोले जो उसे काट खाए बिछुआ दिल में है प्यार तेरा होठों पे गीतवा रब दी कसम सच बोल मेरे मितवा तेरा होठों पे गीतवा ओए दिल में है प्यार तेरा होठों पे गीतवा झूठ बोले जो उसे काट खाए बिछुआ रब दी कसम सच बोल मेरे मितवा दिल में है प्यार तेरा होठों पे गीतवा तेरा होठों पे गीतवा ओ दिल में है प्यार तेरा होठों पे गीतवा झूठ बोले जो उसे काट खाए बिछुआ रब दी कसम सच बोल मेरे मितवा
दी कसम सच बोल मेरे मितवा दिल में है प्यार तेरा होठों पे गीतवा telefonga chaqirishyapti. Alo. Alo. Alo, janob Chakravarti. Yoki Tanesha, yo mayor Batra. Esingda bo'lsa, oxirgi uchrashuvimizda sen sanay boshlaganding. Men davom ettiraman. Demak, 3-chidan qayliging muborak bo'lsin. 4-chidan ajaling muborak bo'lsin. Ajalingni kutib ol. Srinagar aeroporti. Keyin nima bo'ldi?
Men Reshmani qutqarish uchun o'zimni suvga otdim. Tez oqayotgan daryoda omon qolish yo birovni qutqarishning hech ham iloji yo'q edi. Axir oqim meni qirg'oqqa chiqarib tashladi. Bilmadim, qo'limda Reshmaning bilak ko'ziga qolgan ekan. O'sha kuni uni ancha qidirdim, topolmadim. Yuzdan ortiq odam halok bo'ldi. Ko'pchilikning hatto murdasi topilmadi. Halok bo'lganlar ro'yxatida Reshmaning ismi ham bor. Lekin qalbim bunga ishonishga yo'l qo'ymasdi. U tirik derdi. Men keyinchalik ham qidirishga tayyordim. Lekin vazifam bunga imkon bermadi. Reshma olib kelgan kameradagi suratlarga qaraganda, odamlar qamoqda deb o'ylagan Isoqxon bilan Mavlono Kashmir chegarasida yurtimizga qarshi qandaydir fitnalar uyushtirishga harakat qilishayotgani ma'lum bo'ldi. Ularning niyatlarini bilish juda ham zarur edi. Shuning uchun reja ishlab chiqildi. Unga ko'ra televizion ko'rsatuvlarda mening dafn marosimim qayta-qayta namoyish qilindi. Chunki Isoqxonga mening o'limim kerak edi. Juda soz. Qana oldik. Oldik. Endi nafaqat meni, balki butun boshqarmamizning birgina maqsadi halok bo'lganlarning o'chini olish va Isoqxonning barcha kirdikorlarini fosh etib tashlash edi. Dushman bayrog'i yerga tashlang. Bayroq qaysi mamlakatniki bo'lsa ham, u xalqning iftixori sanaladi. Biz xalq bilan emas, shaytonlar bilan kurashyapmiz. Sen borsan. Yerimizga qadam bosgan kuning yurting qabristonga aylanadi. Bilib qo'y. Tushundingmi? Sir, mana disketni topdim. Unda xavfsizlik xizmatining qimmatli ma'lumotlari bor ekan. Sog' ol, mana disket. Baribir unda hech nima yo'q. Xudo yo'lida shahid bo'lishni maqsad qilgandim. Bu muqaddas burch. Senlarga shahid bo'lish nasib qilmaydi. Bu yo'lda Xudo faqat biz bilan. Chip, chip.
Bunda ise haqida ma'lumotlar bo'lishi mumkin. Xudo bo'lgan u bilan qalbida iymoni bor bilan. Isaxon haqida ma'lumot qidirayotgandek bu yerda bir guruh terrorchilarning ham nomlari chiqib qoldi. Mana Isaxon haqida. Uni otish kerak. Yaxshi. Lekin biroz vaqt ketadi. Harakat qilib ko'r. Xo'p, ser, harakat qilaman. Qoyilarun. Inson qalbi har qanday sinovga bardoshli ekanligini isbot qilib bera olding. Shuncha azoblarga qaramay, o'z qasamingga sodiq qolgan holda yana safga qaytding. Reshma seni bu dunyoda yolg'iz qoldirib ketganiga ham qaramading. Reshma tashlab ketmagan sir. U har on qalbimda. Men bilan birga. O'sha kuni qayiqda suzib yurgandim. Uzoqdan tosh ustida kimnidir yotganini ko'rib qoldim. Daryoda oqib ketgan bo'lsa kerak degan xayol bilan yaqinroq suzib borib qarasam, qiz bor ekan. Kasalxonaga olib bordim. 3 kundan so'ng ko'zini ochdi. Gaplashib uni hindistonlikligini, Kashmir chegarasidagi qishloqda yashashligini bildim. Ismi Reshma. Eng achinarlisi dedi, o'sha kuni Hindiston harbiy ofitseri bilan unashtirish marosimi bo'layotgan ekan. Bu baxtsiz hodisa 31-dekabr kuni sodir bo'lgan. U suvda oqib Pokiston hududiga o'tib qolganini bilgan ekanmi? Yo'q, eshitib qattiq qo'rqib ketdi. Yaxshiyam ona jonimni shirin so'zlari ancha dalda bo'ldi. Politsiyaga bu haqida indamagan tursana? Hozircha yo'q dedi. Ularga nimayam deyman. Unga ham o'zimizga ham tashvish ko'paytirdim, maqlaman. U hindistonlik bo'lsa. O'sha kuni gazetada halok bo'lganlar ro'yxatida ota-onasi qayliqining nomini ko'rib vahimaga tushganini ko'rganingizda edi. Qattiq hayajonlanganidan oyoqlaridan quvvati yo'qolib, shol bo'lib qoldi. Men bu haqda doktor Shangga aytgandim. U menga faks yuborib chaqirtiribdi. Tag'in yana ko'ramiz. Xudoga shukronalar bo'lsin. O'g'lim, sen katta savob ish qilsan. Alloh mehrini ko'ngliga solgan. Ramazon oyining muqaddas kunlarida uni bizga topshirish ham bir sinov. Iye, o'zingizmi? Qizim, bu Salmonning dadasi. Bugun Kuvaytdan keldilar. Qizim, Salmon kanadalik doktor bilan gaplashibdi. Buncha yaxshi. Qizim u yerga borsa albatta sog'ayib ketadi. Salmon, o'g'lim harakatingni tezroq qil. Uni Kanadaga olib bor. Hozir Pokistonda qolishi ham xavfli. Ochishga erishdim. Isaxon Ukraina orqali Kanadaga ketibdi. Arun, tezda Kanadaga jo'nashinga to'g'ri keladi. London.
Afg'oniston, Pokiston. Bu meni maqsadimga olib boradi. Yaxshilab eshitib, bir odam hozir sen bilan aloqaga chiqadi. Mere bichare
deyishmi? Salmon sohib tirik ekan. Buni qara, u kishiga o'tqonlarim bilan to'qib bergandim. Sizningcha bunaqa bo'yinbog' boshqa yerda bo'lishi mumkin emasmi? Yo'q, ko'nglim sezyapti. Buni faqat u kishiga atab to'qiganman. Deyishmi, qo'ysangiz. Yanglishyapsiz. Bilaman, bu o'sha. O'sha Salmon. Tezda ularni topishim kerak. Salmon. Meni bu yerga olib kelib, juda yaxshi ish qilgan ekansiz. Aytib borasiz. Bu yaxshiligingizni bir umr unutmayman. Salmon, yuring. Men u kishini topishim kerak. Sohib, sohib! Agar bu reshma uchun xayol bo'lsa, shundayligicha qolaversin. O'zing ko'rib turibsan, bir haftada ancha o'zgarish bo'ldi. Nahotki xayolga intilish shunchalik qudratga ega bo'lsa. Xayol? Hey, nima bo'ldi? O'zim shunchalik ketdik. Xayrli tong, reshma. Ahvoling qalay? Doktor, yana qancha yotaman? Tinchlar, reshma. Yana ozgina qoldi. U kishini tirikligini bilganimdan beri qanday azobda o'tirganimni faqat qalbim biladi. Doktor, iltimos meni tezroq tuzating. Oyoq o'tirib olsam, u kishini albatta qidirib topaman. Zakariyaga tegishli bino nazorat qilinadi, ser.
Buni qarang. Ey, ko'zing qayoqda? Kechirasiz. Sal bo'lmasa hammamiz narigi dunyoga jo'nardik. Dorji. Bizga kerak bo'lgan dalillar mana shu. O'sha xonaga borish yo'lini ayt. Ularni saqlaydigan maxsus xona ham bo'lishi kerak. Xo'p, qarab qara. Dada. Dada. Shayn, birda nima qilyapsan qizim? Salom. Xavfsizlik xizmatidagi odamlaringiz doktorni ichkari kiritmay sarson qilishdi. Nimaga? Ro'yxatga yozib qo'ymaganingizga-da. Obbo, ming bora uzr. Hech qisi yo'q. Kechirasiz. Siz shifoxona haqida gapirganingiz, uni Hindistonda ochmoqchimisiz? Albatta. Bu kambag'allarga baholi qudrat xizmat ko'rsatadigan kasalxona. Kambag'allarga xizmat ko'rsatadigan. Yaxshi. Ha, biz uni Hindistondami yo Pokistondami ochishga tayyormiz. Kechirasiz, siz so'rashyapti. Ma'zur tutasizlar. Men imtiyozman. Amakeng ekan. Ularni mehmonxonaga olib bor. Xo'p, tez qaytasiz. Albatta. Kutamiz. Marhamat. Kechirasizlar. Nimaga? Xomashyolar masalasi nima bo'ldi? Bir daqiqa. Hay Saxon, endi gapiring. Biz portlatish moslamasi mexanizmlarini yig'ib qo'ydik. Ba'zi yetishmay turgan qismlarini qidirish ishlari davom etmoqda. Lekin bir katta muammo chiqib qoldi. Siz yuborgan anavi ikkita eronlik mutaxassislaringiz bir pulga qimmat ekan. Hech nimani bilmaydi. Eng kerakli aralashmani na yaratish olmayapti, na boshqalardan topisha olmayapti. 2 sentyabr voqealaridan keyin vaziyat ancha og'irlashib qoldi, Saxon. Bunday ishlarni amalga oshirish ancha mushkul. Bu meni qiziqtirmaydi. Ishni nihoyasiga yetkazish kerak. Bir narsani bilib qo'ying. Agar biz o'sha aralashmani yaratib, yashir qirol deb nomlamasak, barcha qilgan mehnatlarimiz zoye ketadi. Kerakli xomashyolar masalasi nima bo'ldi? Jarayon davom etmoqda. Yana bitta kema keldi. Undan plutoniy olish tezlashtiriladi. Xudo yor bo'lsin. Janob Rahim, siz bilan muhim masala haqida gaplashib olishimiz kerak. Xo'p, sir. Yaxshilab quloq soling, Janob Rahim. Eshitaman. Ishlarimiz rasvo. Ana o'z tavsiya qilgan ikkita eronlik mutaxassislaringiz bir pulga qimmat bo'lib chiqdi. Men bor uzr so'rayman. Endi yadro bombasi yaratib oladigan boshqa mutaxassis topishimiz kerak. Surishtirib ko'ring. Pokistonlik mutaxassislar ham bo'lishi mumkin. Bizga juda ham kerak bo'lib qoldi. Harakat qiling. Bor imkoniyatdan foydalanaman. Yaxshi. Sir, 2 qavat yuqoriga ko'tariling. Tezroq bo'ling. Ularni kuzatadigan vaqt bo'lib qoldi. Yaxshi, yaxshi. Aytgancha, ularning ish vaqti qachon tugaydi? Tunda. Android. Kechasi birda Greenwich vaqti bilan. Yaxshi. Iltimos, zudlik bilan muhandislarni yuboring. Monitorlar ishdan chiqqan o'xshaydi. Qancha vaqt ketadi? 10 daqiqa. Thank you.
Yok! Yok! Jin ursin. Hamma yoqqa radiatsiya tarqab ketdi. Qaysi ahmoq apparatlarni yoqib qoldiribdi? Hamma yoq rasvo bo'ldi. Tozalanglar. Yo'q, bu mutlaqo mumkin emas. Ashyoviy dalilsiz bunday qila olmaymiz. O'ylab chiqmasangiz, bizga qarshi ish ham qo'zg'atishi mumkin. Esizda bo'lsin. Zakariya radioaktiv chiqindilardan foydalanadi. Uni hibsga olishning o'zi bo'lmaydi. Uni bu ishga litsenziyasi ham bor. Izotoplar orqali rak kasalligiga qarshi dorilar ishlab chiqarishda foydalanadi. Biz siz bilan hamkorlik qilyapmiz. Lekin bu birovning shaxsiy ishiga aralashingiz darajasida bo'lmasligi kerak. Birovning uyiga ijozatsiz kirolmaysiz. Qo'lingizda yetarli dalil bo'lmaguncha. Okay. Tushunarli. Qiziq, ofitser bo'la turib, na birovni uyiga kira olasan, na kuzata olasan, na suratga ola olasan. Bu nima jinoyatmi? Lekin baribir Isakni hibsga olish kerak. Mana o'shanda hammasi ravshan bo'ladi. Qo'yinglar, yana bir yo'li bor. Sekin, sekin, barakalla, barakalla, yaxshi. Buroy ichida ancha o'zgarish bor. Ishongin kelmaydi, yarishmi? Xohishda gap ko'pda. Hayotimda orzu qilgan inson topilganga o'xshaydi. Balkim. Bu savolimga javob bersang-chi? Nahotki shunday azim shaharda uni topolsang. Doktordan qochib qutulib bo'larkanmi, doktor? Bilasizmi? Nazarimda, u meni qidirib, shu yerga kelayotgandi. Go'yo, kirib kelayotgandek tuyulyapti. Katta-katta qadam tashlab, men tomon kelayotgandek. Hozir eshik ochiladi-yu, u kishi kirib keladilar. Kiring. Doktor Shayn? Ha? Mana u odam sizni qabulxonada kutmoqda. Yaxshi. Vaqt. Ertaga ko'rishamiz bo'ldimi? Vohid! Vohid! Kutilmagan mehmon! Bu yerga qanday kelib qoldingiz? Men siz turolmadingizmi? Sog'ingandir siz, a? Gapirsangiz-chi? Biron ham turolmay uchib kelgan bunday devonani kim deysiz? Ishqida kuydirib sarson qilgan bunday dilrabosini kim deysiz? Tavba! Hayotni qizilligini qarang. Biroy muqaddam tanishdik, do'stlashdik. Endi bo'lsa, hayotimni sizsiz tasavvur qilolmayapman. Vohid, bilasizmi? Menga nima bo'layotganini tushunolmayapman. Siz qani men bilan birga edik. Yonimda turgandingiz. Ba'zida kulgim, ba'zida yig'lagim keladi. Gohida esa sizga shunday tikilib o'tirsam deyman. Siz meni o'zingizga maftun qilib qo'ydingiz. Shunday maftunlikni erishmadi ko'rganman. Erishmadi. Erishmi? Почта ли бермидёсин? Жуда ям ажойиб қиз. Юринг, сизни у билан таништириб қўяман. Юринг. Яхши касалхона экан. Миннатдорман. Мана, мана у хона. Решма, решма. Решма қана? Ҳозиргина Салмон билан чиқиб кетди. Кечга томон қайтамиз дейди. Ana xolos, ketib qopti. Ajoyib qizdi. Oyoqqa turgan kundan boshlab ertayib kech sevgilisini qidiradi. U axir changalzorda yo'qolgan qo'zichoqni cho'pon qidirmay jim o'tirganda gap-ku. Nega men bu dunyodan yorimni topmas ekanman deydi. Ba'zan inson kuchga ham majbur bo'ladi, Shayn. Hatto o'zini bilishga ham vaqt topolmaydigan odamlar bor.
Ha, mayli. Mana bu sizga. Judayam go'zal, dedi chakkim asay. Demak, qizginam o'z taqdirini u bilan bog'lamoqchi. Dedi, siz hali u bilan tanishganingizga xursand bo'lasiz. U juda adobli, chiroyli, aqlli, har qanday dahodan kam emas. Shundaydi. O'zi indoneziyalik bo'lsa, urdu tilida yaxshi gapiradi. Yo'q. Bilasizmi, haliga nima derdi shoir? Rostam. Dedi, u haqda bir gapni aytsin. Bo'ldi, bo'ldi, tushunarli. Har qalay qizginam yoqtirgan inson yomon odam bo'lishi mumkin emas. Shundaymi? Ismin nima deding? Vaqt. Vaqt. Shunday. Nima ish qilar ekan? Aytayapman-ku, 8 yildan beri ilmiy tekshirish institutida ishlayaptilar. Kibaybekdami? Ha. Rostdan atom energiyasi bo'yicha ilmiy xodimmi? Ha, juda ham aqlli degandim-ku. Yaxshi. Keyingi haftaning oxirgi kuniga ziyofatga chaqirsak qanday bo'lar ekan? Juda zo'r bo'lardi-da. Qani, biz ham bu kishini ko'rib qo'yaylik-chi. Hayya, bir suhbatini oling. Qizalog'im uchun har narsaga tayyorman. Evo. Afarin. Shunday qisqa suhbat davomida o'zingizga rom qo'ydingiz-a. Tasanna. Chayin to'g'ri ta'riflagan ekan. Indoneziyalik bo'lsangiz ham urdu tilida yaxshi gapirar ekansiz. Afarin. Men dunyoda til bo'lsa urdu, din bo'lsa islom bo'lsin deyman. Va, subhanalloh. Juda yaxshi. Xudo doimo yor bo'lsin. Amin. Ruxsat bersangiz. Marhamat. Urdu tilidagi nafosatli til qayda? Va. Urdu tilidagi nafosatli til qayda? Muhabbat kabi qalqon qayda? Tasanno. Imonga e'tiqod qilinsagar, imonga e'tiqod. Imonga e'tiqod qilinsagar, musulmon kabi kuch qayda bor? Tasanno. Afarin. Qani shodiyona kunda birozdan olaylik. Sir, men sharob ichmayman. Islom dinimiz bunga ijozat bermaydi. To'g'ri aytasiz. Lekin bu yer ob-havosining sovuqligi uchun biz ham goh-gohda bu yerda qor ko'p yog'adi. To'g'ri, siz to'g'ri aytdingiz. Bir shoir qorga bag'ishlab she'r yozgan ekan. Taqsir ijozat bersin. Eshitdik. Qor yog'moqda. Qor yog'moqda, qo'limda jom yo'q. Qo'limda jom yo'q. Qancha ichsangiz, ichavering, baribir ishim yo'q. Afarin. Yordamchisi bo'yi kalta bo'lgani bilan katta gapirar ekan. Nima deysiz ham, odam chet elda yashagandan keyin sal bo'lsa ham rangi o'zgaradi endi. Bo'lmagan gap. Chet elda yashaganlar o'zining vatani, dini qadriga ko'proq yetadi. Rostam? Ha. Birinchi misol Vohid bo'lsa, ikkinchisi Salmon. Salom, Salmon. Salom, ser yaxshimisiz? Rahmat. Salom. Dada, vaqtga ijozat bersangiz, biz bilan birga bo'lsin. Ha, bemalol. Lekin gaplashadigan gapim bor edi. Tashvishlanmang, birga ovqatlanamiz. Va'dami? Va'da. Yaxshi. Dada, sizga yoqdimi? Yaxshi emas. Nima? Juda ham yaxshi. Juda ham yaxshi. Sizga pokistonlik bemorim Reshma haqida aytgandim-ku? Ha, ahvoli qalay? Ancha yaxshi. Kasalxonadan chiqdi. Oyoqqa ham turib ketdi. Hammasi shayning karomati bilan. Qo'ysang-chi, o'z sevgilisiga bo'lgan intilish sabab bo'ldi. Shu kungacha sevgini shu qadar kuchga ega bo'lishini bilmagan ekanman. Reshman uchratgandan so'ng fikrim butunlay o'zgardi. Hayotimda menga ham shunday sevgi nasib qilarmikin deb o'yladim. Siz uchradingiz. Men ham sizga karomat ko'rsatdim. Hozir qayerda u? Sizni u bilan tanishtirmoqchi edim. Salmonni o'rtoqlar bilan ko'rgazma maydoniga ketibdi. Haligacha qayliqim topilib qolarmikin deb tinmay qidirib yuribdi. Qo'ysang-chi, Shay. Uni ham tushunishga harakat qilish kerak. O'sha kuni... Shayin, qara seni ko'rgani kim kepti? Voy, imtiyoz amaki! Yey,
sizni do'stlarim bilan tanishtiraman. Tanishinglar, bu kishi imtiyoz amaki, Londonda yashaydilar. Bu kishi esa Niyoz sohib, Malayziyadanlar. Bular esa bizning qadrli mehmonimiz janob Vohidxon. Vohidxon? Yadro bombalari yaratish bo'yicha ilmiy ish olib borayotgan olim, ha? Har kuni siz haqingizda gaplashamiz-ku. Siz bilan ko'rish nasib qilgandan xursandman. Menchalik bo'lmasa kerak. Afarin, tasanno. Vohid sohib. Siz judayam ajoyib odam ekansiz. Mabodo avval uchrashmaganmizmi? Chehrangiz tanishroq ko'rinyapti. Taxmin doimam to'g'ri chiqavermaydi, janob. Haqiqatni faqat oynagina ko'rsatishi kerak. Afarin. So'zini qarang. Vohid sohib shoirlik bobida ham betakror qobiliyatga ega ekanlar. Shunaqami? Qani bo'lmasa bir eshitaylik, janob. Ha, Vohid sohib, eshitaylik. Mayli, bazmimiz biroz qizib olsin. Keyin ko'rasiz, nimalar deyishimni. Nimalar eshitishingizni. Hello. Salom, Safon. Nima bu? In mast nigahon se mujhko na pila dena in mast nigahon se mujhko na pila dena tum ek musalman ko kafir na bana dena Sohib, yaxshilab tanishib olaylik. Taqsir nega o'zingiz olib qochyapsiz? Aytadigan gapingizni taroziga solmang, ochiq aytavering. Siz ham go'zallar qarshisida tiz cho'kkaysiz. Men aytmoqchi bo'lgan gapni siz eshitmagansiz. Agar eshitgudek bo'lsangiz, huzur halovatingiz butkul yo'qoladi. Yaratilishi lozim bo'lgan aralashma nima bo'ldi? Sar jis pe najuk jaye usse dar nahi kehte Sar jis pe najuk jaye usse dar nahi kehte Har dar pe jo jhuk jaye ho Har dar pe jo jhuk jaye usse sar nahi kehte Sar jis pe najuk jaye se dar nahi kehte
kelsa, sharbatni ichga chamasini aytib beradi. वो और है पीते ही खुल जाते हैं मुंह जिनके पी जाते हैं हम सब कुछ ओ, पी जाते हैं हम सब कुछ कुछ पीकर नहीं कहते सर जिस पे ना झुक जाए उसे डर नहीं कहते सर जिस पे ना झुक जाए उसे डर नहीं कहते हर दर पे जो झुक जाए उसे सर नहीं कहते काफिर न बना देना bomba yaratish uchun mutaxassis jalb qilinsa qanday bo'ladi Düşman emas, dostman. Haligacha ishonmayapsizmi, Isoxon? Vohidxon haqida ma'lumotlar qidiryapsizmi? Zakariya Soqib. Yana bir odatim bor. Tanishmoqchi bo'lgan odamim haqida oldindan hamma narsani bilish tuni bilan qidirdingiz-ku 8 yil 4 oy 3 kun muqaddam u faoliyatini boshlagan otasi pokistonlik onasi esa indoneziyalik bo'lgan uning hayot biografiyasi shu uni to'qib chiqarish mumkin-ku sababini bila olmadim-ku lekin nimagadir Ajay Chakravatining basharasiga o'xshash tomonlarini ilg'ab olyapman nimalar deyapsiz esa sohib o'sha hindistonlik josusning gundon bo'lganiga bir oydan oshdi-ku gangiga oqizilgan kulini allaqachon balalar yeb tugatishgandir xudoyim bizga vohid bega olim mutaxassisni yuborib oldimizda turgan katta muammoni hal qilishga madad berdi mavlano sohib hammasi siz o'ylaganchalik oson emas birinchidan nima uchun u bizga yordam bermoqchi bo'lyapti ikkinchidan bizni rejalarimizni u qayoqdan biladi uchinchidan reja va maqsadlarimizni bilishini bizdan berkitmasdan o'zimizga ochiq bayon qilyapti axir uni maqsadi nima tashvishlanmang hammasini surishtirib bilishga imkonimiz bor haq bo'lib chiqdingiz tafsir nima kechirasiz ser to'g'ri aytgan ekansiz kun chiqmasdan kelishadi degandingiz ana kelishyapti xayrli tong o'g'lim xayrli tong xayrli tong sizlar bu yerda surpriz o'g'lim surpriz rostini aytsam sizni ko'rib havasim kelib ketdi men ham yoshligimdan badan tarbiya qilishga qiziqaman shundaya mavlono sohib ha xuddi shunday tasir bizni odatlarimiz qiziqishlarimiz voh sohibniki bilan juda o'xshashligidan hayron bo'lib turibmanda unday bo'lsa birgalikda davom ettiraylik to'g'ri ham badan tarbiya bo'ladi ham voh sohib bilan suhbatlashish ha bo'lmasamchi yaxshi fikr ana buni ko'taringchi mavlono sohib o'zingizga hazir bo'ling og'ir a voh sohib rustami doston bo'lib ketdingiz-ku sizni bizga xudoni o'zi yetkazdi mashg'ulotlarga ajratilgan vaqt ham tugadi endi yugurishim kerak vaqtsob lekin yugurishim kerak ser bilasizmi u kishi bu borada tartibga rioya qiladilar hech qachon buzmaydilar hechqisi yo'q qahvaxonada kutib turamiz yugurib kelganlaridan keyin gaplashamiz kechirasiz ser gaplasholmaysiz chunki soat 2 da kompaniyani yig'ilishi boshlanadi kechgacha davom etadi kechki payt nyu yorkdan yadro fizikasi bo'yicha mutaxassis olimlar kelishadi siz bilan uchrashuvlarni chorshanbaga belgilashim mumkin iya menga qarang istasangiz birga yugurib yo'l yo'lakay gaplashib olasiz yugurib voy vohid o'g'lim vohid o'g'lim to'xtang to'xtang deyapman
Tashqariga qorga chiqib ketdi-ku. Yugiringlar, biz ham chiqamiz. Unda kiyimlarimizni almashtirishga to'g'ri keladi. Har qalay, boshingizda sochingiz bor-ku, menda o'sha ham yo'q. Agar kiyimlarimizni almashtirishni o'yladigan bo'lsak, ustimizdagidan ham quruq qolamiz. Yuring, yugura qoling. Vaqt o'g'lim, eshitishcha. To'xtang. Vaqt. Quloq solsang ishcha. Voy eshiting. Mavlono sohibni yaqinda yuraklarini operatsiya qilishgan. U kishiga yugurish xavfli. Qarang, ahvollarini juda qiynalib qoldilar. Mavlono sohibga kim yugursin debdi? Bo'ldi. Hech qisi yo'q, amallab kevaldim. Ha, kevaldim. Mavlono sohibni hali ko'p yugurtiramiz. Bir minutga to'xtanglar. Aytadigan zarur gapim bor. Vaqt o'g'lim, yashirmay to'g'risini ayting. Biz haqimizda qayerdan bilasiz? Sizlar Kashmirni ozod qilish maqsadida sizlar. Men ham o'sha Kashmirning bir jangchisiman. Mashallah, mashallah. Vaqt o'g'lim, agar sizning maqsadingiz biz bilan birga keling, Alloh oldida Kashmirni ozod qilmaguncha orom olmaslikka so'z beraylik. Qo'lni tashlang. Kechirasiz, sir. Sizxon janoblarining bu ahmoqona rejasi bilan biz Kashmirni ozod qila olmaymiz. Nima dedingiz? Sizni ikkita Eronlik yadro bomba mutaxassisini yollashingizni, ularning qo'ldan hech nima kelmayotganini hech kim bilmaydi deb o'ylagandingiz. Ular qo'lga tushib qolsa, sizning xom rejangiz ham, Kashmirni ozod qilish rejasi ham kulpayakun bo'lishiga aqlingiz yetmadimi? Haqiqatni gapiryapti. Shoshmanglar, shoshmanglar. Bir daqiqa. Bomba yasash uchun maxsus aralashmani yaratishga yordam bera olasizmi? Men uchun bu cho'rt emas. Lekin sizlarga o'xshagan g'orlar bilan bunday ishlarga qo'l urmoqchi emasman. Bunday demay o'g'lim. Bundan keyin har qanday rejani o'zingiz tuzasiz. To'ppa to'g'ri. Vaqt o'g'lim, yana bir gap. Shayn sizni sevadi. Siz ham uni yoqtirasiz. Shu do'stlikni qarindoshlik rishtasiga aylantirsak, nima deysiz? Bir-birimizga ishonchimiz ham ortadi. Shunday katta maqsadni amalga oshirish uchun ishonch nihoyatda zarur. Nima? Zakriyaning qiziga uylanishinga to'g'ri kelyapti? Nimaga? Boshqa yo'l yo'q, sir. Bomba uchun xomashyoni qayerdan olishyapti? Xorij bilan qanday aloqalari bor? Ularning barcha rejalaridan xabardor bo'lib turish uchun Shayinga uylanishim shart. Uni uzoq vaqt raqlatib yura olmayman. Yaxshi, Aron. Tushundim. Mayli, o'zing bilasan. Lekin qalbing azoblanadi. Aytib qo'yay, Aron. Sir. Qalbim Reshma bilan birga ketgan. Bu tosh qalbga hech narsa ta'sir qilmaydi. Kanada hukumatidan so'ragan narsalarni olishim uchun tezroq kelsangiz yaxshi bo'lardi. Yaxshi, Aron. Boraman, albatta. Rahmat. Xayr.
दिल में है प्यार तेरा होठों पे गितवा झूठ बोले जो उसे काट खाए बिछुआ दिल में है प्यार तेरा होठों पे गितवा o'ylab ko'r, hali ham kech emas. Tundan so'ng albatta tong otadi axir. Reshma. Agar istasang men senga umr yo'ldosh bo'lardim. Salmon. Senga turmushga chiqqan har qanday qiz o'zini baxtli hisoblaydi. Lekin meni esa ilojim yo'q. Chunki inson bir marta sevadi. Men sevgan kishimni yo'qotdim. Kechirasiz, xola. Salmon, bir daqiqa yo'q mumkinmi? Biror muammo bormi? Sizga bir nechta savolimiz bor edi. Marhamat, bemalol. Hozir kelaman. Doktor bizni o'zga yurtda uchrashtiradi deb hech o'ylamagandim. Meni kutma. O'yla qur. Seni shuncha azobladim. Qalbi yaqin kishingni afv et. Reshma! Dil mein hai pyaar tera hoton pe gitwa jhoot bole jo usse kaat khaye bichhua Reshma! Qachondan beri qidiraman? Bekorga ovora qilishibdi. Ketdikmi?
Shayn, gapimga quloq sol. Eshitishni ham istamayman. Sen meni aldading, aldading. Shayn. Yadro bombasi millionlab insonlar hayotiga zomin bo'ladi. Shayn, sen men bilan birga bo'lishing kerak. Biror nima bashorat qilganing bilan payg'ambar bo'lmaysan. Yo'q. Dedim, bunday qilishlar mumkin emas. 24 soat ichida haqiqat ma'lum bo'ladi. 24 soatni kutib o'tira olmayman. Hoziroq borib so'rayman. Aynan 24 soat hech kim bilan gaplashmaysan. Kechirasan. Vaqt o'g'lim, tinchlikmi? Bema holda yolg'iz yuribsiz. O'g'lim, bu paytda siz uyingizda bo'lishingiz kerak edi. Shayn sizga intizor bo'lib o'tirgandir. Shayn kutishi mumkin. Lekin maqsadimiz kutmaydi. Tasanno, brilliant kuyovimiz bor deb sizga aytgandim-ku, Zakariya sohib. Menga qarang o'g'lim, tezroq bizga bombani kerakli aralashmasini toptirib bersangiz zo'r ish bo'ladi. Sizlar xavfsizlik xizmatining yetakchi ofitserlaridansiz. Bir safar siz ham miyani ishlatib ko'ring. Biz axir yadro bombasini yaratish haqida bosh qotiryapmiz. Diwali bayramida portlatadigan paqidoqlar haqida emas. Uni yaratish uchun kamida 10 yil ketadi. Kun sayin o'zgarayotgan bunday zamonda Kashmir ozodligi nima bo'ladi? Siz nima bo'lasiz? Mavlono Sohib, sizchi? Gaplaringiz to'g'ri, o'g'lim. Lekin bizni boshqa yo'limiz ham yo'q. Yo'l bor, sir. Bizga bombani yaratilishdan ishga tushishgacha bo'lgan sxema kerak. Qizil gaplarni gapirasiz-da. Sxema ham yonmidiki, ko'chadan topib olsak. Kimning maqsadi ulug' bo'lsa, u ko'cha haqida emas, osmonlar haqida gapiradi. Ya'ni bo'lishi mumkin emas. Buni qarang, yarob to'g'ri aytgan ekanlar. Qoyi! Barakalla, ofarin, juda zo'r. Rahmat sohib. Nima deysiz, sohib? Ya, isa sohib, shunday ishlar bo'lib ketyapti. Hech bo'lmasa, kuzingizchi? Bu ko'l yaxshi-ya, lekin vaqt o'ka, bombani yarim qismi qani? Qizil gapni gapirasiz-da. Menda hamma qismi bo'lganida Kashmir allaqachon ozod bo'lgan bo'lardi. Ha, shunday. Ha, mayli. Yaqin oylarda qolgan qismi ham bo'lib qolar. Siz bilan mag'rurlanaman o'g'lim, mag'rurlanaman. Zakariya sohib, ana u bizdagi tayyor qism bilan birlashtirsak qanday bo'lar ekan? Ha, yaxshi bo'lardi, nima deysiz? Endi hammamiz birgamiz-ku, ha, jo'natamizmi? Men ham shuni istardim.
Zakariya sohib, Mahliyo borxoniga shu yerdami? Ha, o'g'lim. Birinchidan xilvat joy, cho'qqida. Ikkinchi muhim tomoni yerosti temir yo'li. Sayyohlar uchun oromgoh bo'lgani bois, hech shubha uyg'otmaydi. Narsalarimiz yaxshi saqlanadi. Sakon sohib, nima? Bir necha kundan so'ng aytgan qismlarini ham olib keltiraman, lekin bir savolimga javob bersangiz, uni qanday ishga solasiz? Qo'lingizni ochmoqchimisiz? Haqiqatan ham hazilkash ekansiz. Uni harakatga keltiruvchi qurollari bor. Xorijdagi do'stlarimiz bilan kelishib qo'yganmiz. Aytgan vaqtimizda muhayyo qilishadi. Yaxshi qo'ya. Lekin uni vazni, quvvati qancha? Qamrab olish hududi qancha? Bularni hammasini hisobga olishimiz kerak. Agar biz yaratayotgan bombaga to'g'ri kelmasa, bilasizmi, unda vaqt to'g'ri gapiryapti. Gaplariga 100% qo'shilaman. Isay sahot, ularga tushuntiring. Topping. Okay. Yaxshi. Zudlik bilan ulang. Hello, Abdulqodir. Janob Abdulqodir, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Iltimos, mumkin bo'lsa raketani vazni, dvigatel quvvatini aytib bersangiz. Hozir. Raketa dvigatel quvvati 300. Falastin hukumatiga tez xabar bering. Xo'p bo'ladi, xonim. Janob Shervani. Raketani uchirishda ishlatiladigan boshqa kerakli uskunalar haqida ham ma'lumot bersangiz. Og'irligi 2.3, tezligi soatiga 800 km. Uchish paytida hech qanday to'sqinlik bo'lmasa, Nyu-Yorkgacha borishi ham mumkin. Rahmat, janob Shervani. Assalomu alaykum, sahob. Men Abdullaman. Bizga kelgan ma'lumotlarga qaraganda, janob Vohid josus ekan. Tezda ishni to'xtatishingizni maslahat beraman. Janob Vohid yadro bombasi bo'yicha mutaxassis emas, Hindiston josusi ekan. U o'sha Ajay Chakravarti. Aytaraman, Vohid hindistonlik josus bo'lib chiqdi. Yadro bombasi bo'yicha mutaxassis emas. Abdulla sohib, bizni janob Vohid qurolimiz qudratini bilmoqchi. Badbaxt Hindiston josusi! Jona jahannamga! Dabbol! Bu nima qilganingiz? Yadro bombasiga tegishli barcha mahsulotlarni tezda vertolyotga orting. Ular qayerdan keldi? Voy xudoyim. Vertolyotlar, askarlar, poyezdda qochamiz. Poyezga. Ketdik, ketdik. Tezroq bo'linglar. Bo'linglar, hamma qutilarni oling. Ortimdan, platforma tomonga. Shoshilinglar. Bu oxirgisi. Isak! To'xta! Joyingdan qimirlama! Qimirlaganingni otaman! Qani bo'l, qayda! Qayda! Otirlaring! Tovush chiqarma, jam! Uyqu ovozini! Tinchlik saqlang! Otib tashlayman! O'chir! Qayoqqa? O'tirlaring!
joylaringga o'tirib olaring. To'xtang, to'xtang dada. Dada to'xtating. Iltimos, please, to'xtating. Eshikni oching, sizda gapim bor. To'xtating, dada. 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 Chayin, chayin, chayin. Kela qol turdi. Tezroq, tezroq. İdris, sigaro, ehtiyot bo'l. Hindistonliklarni alohida ajrat. Qayer, qayerqa? Dastas. Tarangdan, bal. Nerede masenga? Qani yor. Chayin, nimaga bu yerga keldi? Nima gap dedi? Nima bo'lyapti o'zi? Tushuntirib bering. Hammasi vaqtning ishi. U xoin ekan. Hindiston josusi hammamizni dushmanimiz. Dushman vaqt emassiz. Insonlar dushmanisiz. Chayin qizim, qo'ying. Sen yana chetdan qizim. Bu Kashmir ozodligi uchun bizning xotimiz. Hindiston hukumatining yolg'onchiligi, noinsofligiga qarshi. Bo'xton, hammasi bo'xton. O'zingiz musulmonman deyishga uyalmaysizmi? Sizlarga o'xshagan sanoqli soxta musulmonlar deb dunyo musulmonlari mulzam bo'lib qolishmoqda. Boshqalar ularga yomon nazar bilan kurashmoqda, shubhalanishmoqda. Menga aytingchi, insonlar joniga qasd qilish qanaqangi jihod ekan? Sizlar jihod nima ekanligini qachon tushunasizlar? Jihodning ma'nosi avval o'zidagi ichidagi shaytonni o'ldirish. Bemani gaplarni bas qil, Isak. Zakriya, qizining ovozini o'chirmasa tilini sug'urib olaman. O'chir ovozini. Salomatmisizlar? Ha, do'chi, gapir. Ular poyezdni olib qochishdi. Yo'lovchilar garovga olingan. Nima? Hozir boraman. Isak, kuning bitdi. Dada, hali ham bo'lsa kechirmas. Zakriya sohib qizining ovozini o'chirmadingmi? Isak, gapiga ahamiyat bermang, u hali yosh. Nishonga olishi hech ham iloji bo'lmayapti. Men havo aloqaga chaqiraman. Vaziyat juda ham og'ir. Nimaga o'tmayapsiz? Vaqtni boy beryapmiz. Vaziyat og'ir. Yo'lovchilar ortiga berkinib olishgan. Kutishga vaqt yo'q. O'qitsinglar. Yo'q, sir. Ularni nishonga olish mushkul. Odamlarni orqasiga bekinib olishgan. Ustaxonni tiriklay qo'lga olish kerak. Yaxshi, yaxshi, lekin qanday qilib? Ustaxon. Atrofingga qara. Har tomondan o'rab olingansan. Qurshovdan omon chiqib ketaman deb o'ylayapsanmi? Ovora bo'lasan. Bittek otib tashlaymiz. Yo'q, otma. Otma. Odamlarga tegadi. Hozircha bitta odamgina o'ldi. Popsa qilishdan foyda yo'q. Biz hammayni bitta qo'ymay qirib tashlashga qodirmiz. Nega desang, atrofga radiatsiya tarqatishimiz mumkin. Zaxon, nima istaysan? Yo'limizni to'smasligingizni talab qilaman. Tushunarlidir. Ovora bo'lasan, qohor. Quloq soling. Bu men Zakriya. Kanada hukumatiga yomonligimiz yo'q. Biz faqat Hindiston hukumatiga qarshimiz. Kashmirni ozod qilish uchun kurashyapmiz. Janob Kapur, begunoh odamlarni radiatsiyadan saqlash uchun shartlarimizga ko'nishga majbursiz. Dede, qo'yib yuboring. Vaziyatdan chiqishga urinyapman. Iltimos, Shayin. Keyingi stansiyada bizga avtobus berasiz. Aeroportga yetib olishimiz kerak. Samolyot ajratasiz va bizga to'sqinlik qilmaysiz. Shundagina odamlar omon qoladi. Hali buning uchun kallang ketadi. Eshitdingmi? Biz o'z vazifamizni bajardik. Bu yo'g'i maxsus guruhimiz. Nima qilishga haqqingiz yo'q, yo'q. Bu meni xalqim, meni yurtim. Begunoh odamlarni nobud bo'lishiga yo'l qo'ya olmayman. Qaytinglar. Bizga vaqt bering, qarshilik qilmang. Qaytinglar, qaytinglar orqaga.
خدایم. شرطلرگی کنشتن باشقی لاجمز یوک. شاشمنگ برار یول تاپلر. Eşini yap. Kim geldi yaptan? Şahin! Şahin! Ne bakılı yapsan İsa? Şahin! Şahin kızım. Yardan verinler iltimas. Yardan verin. Taşlap gitme. Muhat. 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 Şahin. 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 Meni kechir, Shayn. Yaramas ofitserlar, xoinlar, meni aldadinglar. Meni hali bilmasakansanlar. Menda yana 100 ta garovda turganlar bor. Hammangni bitta-bitta o'ldiraman. O'ldira olmaysan. Sen faqat pul berib odam yollashing mumkin. O'zingni qo'yingdan kelmaydi, chunki qo'rqoqsan. Bu yollagan kallakasarlaring kimni o'ldirishayotganini ham bilishmaydi. Ular o'ldirayotgan odamlar hindistonliklar qohir. Nega tushunmaysan? Sen ham hindistonliksan-ku. Hey! O'ldiringlar uni. Tezroq, tezroq tashqariga chiqinglar, tezroq. Tezroq, tezroq. Mavlono qochib qolyapti. Uni ko'zdan qochirmaylik. Qayoqqa qo'yib bo'ldi. Yo Alloh! Nima qilib qo'yding? Meni kechir. Kechir,
seni keçirəyimi. Bir mətdə günah qəlini af edib, deyidilər, o bilməgən. İki kərə qılgən günah deyidilər, şeytan. Günahlar üstüqə qılsa günah deyidilər, onu Pakistan. Hər günah geçir o çıysa, Hindistan. Aha, Hindistan. Ləkən, Hindistan bunda günah qırlərini keçirməzlikə qarar qıldı. Yaşasın, Hindistan. Yaşasın. İdris. Endi qutulib bo'psan. Men shahid bo'laman. Lekin seni avval o'ldiraman. Seni. Sen o'zingni o'ldirmoqchimisan? Yo'q. Sen islom dinini roqqa chiqib odamlarni ahmoq qilishing mumkin. Jannat haqida safsatalar qilib jonlarini berishlikka chaqirishing mumkin, lekin o'zing shahid bo'la olmaysan. Chunki senga jannat nasib qilmagan. Qaysi dinda o'z joniga qasd qilish uchun boshqaning jonini olish kerak deyilgan? Ko'pam ajray berma. Bu ishga boshimga kafan bog'lab kirishganman. Senga kafan nasib bo'lishiga ham qo'ymayman. Mana uni sindiraman. Ajal to'foni bilan o'ynash odatim ekanligini bilmasan shekilli. Balkim shundaydir. Lekin men aslo qo'rqmayman. Qo'rqoqqa o'lim afzal. Tanam o'lgani bilan ruhim yashaydi. Yo'q! Keragi yo'q! Keragi yo'q! Zakhon qor osti portlagani sababli atmosferaga deyarli radiatsiya tarqamadi. Men yaqinida bo'lganim uchun nasoratidan qutula olmadim. O'z vaqtida antibiotik o'qol qilingani uchun jonim omon qoldi. Lekin 2 yil kasalxonada davolanib chiqishimga to'g'ri keldi. Zakriya nafaqat taslim bo'ldi, balki barcha sheriklarini, nomlarini, manzillarini aytib berdi. Shunday qilib men mamlakat shonini himoya qildim. O'zim omon qoldim. Lekin sevgilimni yo'qotgandim. Arun, menimcha Reshma turmush qurmagan. Seni yoding bilan yashayotgan bo'lsa kerak. Kayfiyatingni ko'tar. Are? Dorjiku, mashinani to'xtating. Dorji, yuborgan xatimga nega javob qaytarmading? Ha? Sir, sizni Kashmirga ketayotganingizni eshitib, Reshmani qishlog'iga borishingizni angladim. Shuning uchun ham sizni yo'ldayoq tutib, bor gapni aytmoqchi edim. Qanaqa gap aytmoqchi eding? Gap shundaki, sir, Reshma Salmon bilan Pokistonda ekan. Xatingizni olgach, Pokistonga qarab yo'l oldim. Sizga mana bu xatni berib yuborishdi. Soqib, siz haqingizda hammasini o'qidim. Ko'rsatgan qahramonligingizga, erishgan muvaffaqiyatlaringizdan xursandman. Xudoim tilaklarimni ijobat qildi. Siz o'z maqsadlaringizga yetishdingiz. Men esa behisob quvonchga. Xudo sizni o'z panohida asrasin. Reshma. Qalaysiz, sizda josus ko'zimni bir ko'rsatib qo'yay dedim-da. Kuchla. Hazling qursin. Ah!
शहर का क्या है नाम? जन्नत है, जन्नत है। सब लोगों का यहाँ क्या है काम? मोहब्बत है, मोहब्बत है। कर लूँ मैं तुझको सलाम? इजाजत है, इजाजत है। तेरे शहर का क्या है नाम?